Ha, Komil. Yes. Voy, dadasi, kech bo'lganda qayerqa ketyapsiz? Enangni ammasinikiga ketyapman. Komilni yerini haydab bering. AQShda balo bormi yer haydab? Ha, qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimni deyapti. A juppa jup qilib bor, o'tir ko'zingga ilaymi o'la. Poponam, hozir kelaman. Yo, Toychoq sharmanda qilma. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Ye, ye. Ye, ye, ye. Ya, astag'firullah. Ya, astag'firullah. Ya, voy, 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 qo'yog'im chiqib qoladi. Voy, voy, voy. Ye, ye, ye. Jon opa, mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa, xotiningiz emas, sizga ovqat olib keldi. Ye, ko'zingga ilaymi o'lgan? Basharangga nima surib olding? A ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga чёрный maska qilib oldim. A bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu xo'jay muzlayapti.